Bular odam bo'lmaydi. Hayvonlar. Kim? Sen yangi ustozmisan? Aha. Omadingni bersin. Hurmat. Bo'pti, charchama, men ketdim. Hey, qayoqqa? Ishga. O'qishchi? O'qish mani va oilamni boqmaydi. Kim yana shu fikrda? Qancha topasan? 15 ming kuniga. Qolganlarchi? Man 20 ming topaman. Kompyuterxonada ishlayman. Man 25 ming topaman. Manikyurchiga yordam beraman. Oramizda eng boyi Mirzagatov. San qayerda ishlaysan? Bozorda arava tortaman, kam 30 ming pulim bor kuniga. Sizlar bu narsalarni faxrlanib gapiryapsizlarmi, bolalar? A nima, qornimizni to'ydirmaydigan beshlar bilan faxrlanaylikmi? Balki kelisharmiz. Nimani kelishmoqchisiz? Har bir baho uchun pul to'layman. Oppa, вот это поворот! Eng ko'p baho olgan 5 ta o'quvchiga Kuniga 20 mingdan. Yo'q, 25 mingdan. Roziman. Oy, qayoqqa? Ishdan bo'shashimni aytib keling. Narziqulov doimgidek 2. Balki oldin tekshirib ko'rarsiz. Voy. Bo'lar ekan u o'qisa. Bizaga pul kerak emas. Biza o'qishni tanlaymiz. Rosa xursand bo'lsalar kerak. Sovg'a o'zi kimda? Manda. Bolalar, ustoz yo'q ekanlar. Assalomu alaykum ustoz. Doston Rustamovich ko'rmadingizmi? Dars tugadi, ketdi. Nega ketadilar? Bugun o'qituvchilar kuni-ku. Men qayerdan bilaman? Nima men uni qoravulimanmi? Ishga ketgandir. Yana qayerdadir ishlaydilarmi? Novvoyxonadami? Boshimni qotirmalaring. Ustoz! Iya, kelinglar bolalar, non beraymi? O'zingizni pulingiz yo'q ekan-ku. Nimaga bizga pul bermoqchi bo'ldingiz? O'zingizni bolalaringiz bo'lib turib, nimaga begona bolalarni o'yladingiz? Shunaqa qiyin ekan, nima qilasiz bu kasbni tanlab? Ustozlik kasb emas, bolalarim. Ustozlik bu hayot yo'li. Siz endi ishga chiqa olmaysiz. Sizni boshqa joyda kutishyapti. Qatta? Umrada. 20.